Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Essalatu vesselamu ala Rasulillah. Rabbimiz Allah Ta'ala'ya bir adet hamdu sanalar. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ye durudu salavatlarımız bölsün. Allah Ta'ala faziletli bu ayyamlarda, barakatli saatlerde, haccül masakin kunlarda, Allah Ta'ala barçalarımızını, ibadetlerimizini, dualarımızını Rabbim dargahıda husnu kabul eyleb. Allah barçamızını dünyada hem, ahirette hem, saadetli bandalar qatarıda bölmağımızını Rabbim hammalarımızga nasip eylesin inşallah. Allah'ın fazli ile bugün 2. iyun Zulqa'da ayının 13'sida safarga oid ahkom odoblar haqida inshaalloh to'xtalib o'tamiz. Bugungi kunlarda barchamizga ma'lum va mashhur ko'pchilik birodarlarimiz, qo'shnilarimiz, aka-ukalarimiz ular bugungi kunda musofirda Allohdan fazl so'ragan holatda duoda, ibodatda, ishlashda ro'zg'or tebratishlikda bardavom bo'lyaptilar. Alloh taolo ularga har doim kuchu quvvat, yaxshilik va fazl berishligini Rabbim nasib qilsin inshaalloh. Musofirda yurgan birodarlarimiz haqida Alloh taolo bundan 14 asr oldin Qur'oni Karimda shunday marhamat qilgan. Huvallazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha va kulu min rizqihi va ilayhin nushur. Mulk surasida Alloh shunday marhamat qiladi. Alloh sizlarga yer yuzini, ya'ni yerni xoksor, bo'ysunuvchi qilib qo'ygan. Bas yerni har tomondan sayohat, tijorat, dehqonchilik qilib yuraveringiz. Alloh bergan rizqni tanovul qilingiz. Qiyomat kunida albatta hamma Allah huzurida qaytguvchidir deb Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi. Bugun kimdir tijorat bilan, kimdir ziyorat bilan, kimdir dehqonchilik yuzasidan, kimdir shunchalik ishlash uchun yer yuzining turli jabhalariga borib sayohat qiladi, ziyorat qiladi, ishlaydi, o'sha joylarda yashaydi. Lekin bilsin, o'sha joyda ham halollikka e'tibor bersin. O'sha joyda ham Allohdan taqvo qilsin. O'sha joyda ham Alloh taolo halol qilgan narsalarni halol deb, harom qilgan narsalarni harom deb shariat chegaralarini buzmasin birodar. Bugungi kunda Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Ziyoratga boradi, tijoratga boradi, chet elga sayohatga boradi birodar. Alloh taolo bizni mana shu diyorda qanday ko'rib turgan bo'lsa, chet elda ham xuddi shunday ko'radi birodar bizni. Sayohatga borgan odamga harom, noto'g'ri, shariatga nomuvofiq narsalar mumkin degan joy yo'q. E'tibor beraylik shu joyiga. Bu joydaku bizni hamma taniydi, hamma ko'radi. Biz nima chet elga yoki boshqa yurtga yoki boshqa viloyatga dam olgani borsak, u joyda bizga ba'zi bizni diyorda mumkin bo'lmagan narsalar u joyda mumkin degan joy yo'q. Shariatda harom qilingan narsa dunyoni butun joylarda ham harom. Shariat chegaralarini buzish qanday gunoh bo'lsa, bizni diyorda, Buxoroda, Toshkentda, viloyatda, dunyoda boshqadir bir davlatlarda ham shariatda harom qilingan narsa birodar harom. Shuning uchun shunga ehtiyot bo'ling siz. Bugungi kunda Alloh taolo fazl aylasin musofirda yurgan birodarlar. Birodar, musofirda yurgan birodarimizning duosi ijobat. Chunki ularga yordam beradigan faqat Alloh, ularni birodarlari yo'q u joyda. Qarindoshlari yo'q. Ular tildan begona, yurtdan begona. Ular buzuvsizdan ko'ra har bir narsada mas'ulroq. Shuning uchun
bugungi kunda ular avvalo shariat ahkomlariga rioya qilsin. Avvalo taqvo qilsin. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam innamal a'malu binniyya dedilar. Albatta amallar niyatga qaraladi. Birodar, safarga chiqayotgan odam u tijoratga chiqadimi, ziyoratga chiqadimi, ishlashga chiqadimi, mehnatga chiqadimi, qarzini ado etishlikka chiqadimi, orzu havasgami, halol rizqqami, farzandlarini o'qitishgami, uy qurishgami, nima niyatda chiqsa birodar. Go'zal joy shu. Musofir nima niyatdan ostonasidan bir xatlasa, Alloh o'sha niyatni unga beradi. Birodar faqat yaxshi niyat qiling. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning buyuk, go'zal, mashhur hadislarida kim agar soliha ayol rizq, yaxshilik niyatida safarga chiqsa unga erishadi. Kim agar hijrat uchun yoki kim agar qanaqangidir niyat uchun, rizq uchun, boshqa-boshqa masalalar uchun ham safarga chiqsa, uni ham Alloh beradi unga. Safarga chiqayotgan musofir avvalo niyatni zo'r qilib olsin. Niyatni to'g'ri qilib olsin. Niyatni salohiyatli qilib olsin. Niyatni Alloh taolodan fazl so'ragan holatda katta niyat qo'ysin, birodar. Chunki musofir nima niyat bilan uydan, ostonadan bir qadam chiqsa, Alloh taolo o'sha niyatga yetkazadi inshaalloh. Shuning uchun bugungi kunda chet elda yurayotgan birodarlar, xizmat safarida yurayotganlar, ziyorat, tijorat, dehqonchilik bo'ladimi? Bugungi kunda Alloh yaxshilik berdi, chegaralarini ochib qo'ydi. Bugungi kunda Alloh imkoniyatlar berdi. Avval safar qilmoqchi bo'lsa, bir hajga yoki bir umraga boradigan bo'lsa, oylar davomida safar qilgan birodar. Birodar, bugun dunyoni xohlagan chetida taqriban yarim kunda yetib borasiz bugun. 3 soat, 4 soat, taqriban 10 soat samolyotda uchadigan bo'lsangiz, dunyoning xohlagan bir chetida siz Allohning izni ila, Allohning taqdiroti ila bo'lib qolasiz. Shunda musofir bo'lganda Alloh taolodan niyatni, duoni, ixlosni to'g'ri qilib olishlik kerak. Va bugungi kunda biz juda yaxshi e'tibor beradigan joylarimizdan musofirda yuradiganlar, safarga chiqayotganlar, ostonadan ko'chaga chiqayotganlar, birodar, Alloh taologa taqvo qiling. Chunki biz ko'p birodarlarimiz bilan safarga bo'lganmiz, ko'p birodarlarimizni safarga bo'lgan holatlarini eshitganmiz, birodar. Harom, noto'g'ri narsa, shariatga nomuvofiq narsa shu joyda ham mumkin emas. Ertaga musofir bo'lganingizdan keyin ham mumkin emas, birodar. Birodar, uyimizdan 10 kun, 15 kun dam olish uchun tashqariga yoki boshqa bir davlatga chiqqanimizdan keyin u joyda shariat chegaralari buzilmasin, birodar. Mana shunda agar Alloh taolo shariat chegarasini banda buzib qo'ysa, Alloh taolo uni dunyo va oxiratini buzib qo'yadi, birodar. Birodar, bir narsa bor. Dunyoda bugun ustimizga kelayotgan sinovlar, albatta ular bizni qilgan ishlarimizning sabablari bu. Ishimiz bugun yaxshi bo'lmayapti. Tijoratimiz yurmayapti bugun. Qanaqangidir muammolar bo'lyapti. Birodar, u narsaga sabab o'zimiz. Chunki biz qilgan gunohlarimizga tavba qilmaganmiz. Bizlar Alloh taoloning chegarasini buzib qo'yganmiz. Alloh taoloning shariatini mensimay qo'yganmiz, birodar. Shuning uchun Alloh taolodan tavba va taqvoda har bir mu'min banda Allohdan so'rasin. Chunki bugungi kunda Alloh haq subhanahu va taolo insonni zaif qilib yaratdi. Qo'lidan hech narsa kelmaydi. Biz man degan zo'rlarni pandemiya vaqtida biz ko'rdik. Ahvoli qanaqa ekanligini zaifman desak, nima derdi? Domla deydi, ayollar zaif, erkaklar baquvvat-ku, alhamdulillah baquvvat. Lekin umumiy ma'noda inson zaif, bitta asab tolasi og'riydi, butun jasad hech narsaga qor bermaydi bugun, birodar. Bitta bugun pochkangiz og'rib qolsin, butun jasad va sizni butun imkoniyatlaringiz umuman sizga foyda bermaydi. Alloh taolo o'shani taqdir qilsa u tuzaladi, bo'lmasa yo'q. Alloh taolo fazl bersa shu. Insonni Alloh taolo zaif qilib yaratdi.
İnsanını Allah Ta'ala şaşkalak kılıp yarattı. Demek birader, bunge sabır kılsın. İnsanı Allah Ta'ala imkaniyet bergenden keyin darra Allah Ta'ala'nı unutup koyadı. Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ وَاَنْتُمْ اَزِلَّهُ Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de ne yaptı? Ramazan ayı idi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Badr'ge çıktılar. Bunu Ramazan'da hem suhbetini kıludik. Badr'de, Ramazan'da sahabeler sahrada uruşayatken vaktilerde ne iki kişiydi? 313 kişiydi. Bazı rivayetlerde keledi 314 kişi Peygamberimiz bilen birge. Ular bilen karşı tomonda uruşayotgan Makka kafirler mingta edi. Ve bularını kullarda kural yok. Bular rüzadar. U tomon kurallengen ve ming kişi. Uruşayotgan vaqtda kim galip geldi? Müslümanlar galip geldi. Allah Ta'ala Kur'an'da ne yaptı? Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabelerge aytin. Ular rüzadar idi. Ularını kullarda kuralı yok idi. Ular kuchsiz edi. Qarshi tomon mingta odam bo'lsa ham, kuchsiz bo'lsa ham, kam odam bo'lsa ham, Alloh ularga g'alaba berdi-ku? G'alaba berdi. Alloh g'alaba berdi. Nega? Negaligi? Biz qarshi tomondan zaif ekanligini bilsa-da, ular nima qildi? Alloh dedi. Biz kammiz dedi. Ular qurollangan dedi. Bizni qurolimiz yo'q. Ular ro'za emas, biz ro'zador. Ular bizdan ko'ra kuchliroq, ko'zimiz yetib turibdi. Nima dedi ular? Allohga yopishdi. Ya Robbi dedi. O'zing yordam bermasang hech kim bizga yordam bermaydi dedi. Allohga yopishuvdi. Nima bo'ldi natija? Natija g'alaba bo'ldi. Mufassir nima aytadilar? Jaloliddin Suyuti, Jaloliddin Mahalliy o'zlarining Tafsirul Jalolayn kitoblarida nima deydilar? Agar banda o'zining zaifligini tan olgan holatda Robbisiga yopishsa, ya'ni Robbisiga takiya bersa. Bugungi kunda bor-ku, kimgadir suyanib qolamiz. Rahbarga, kattaroq odamga, mansabdor odamga yoki puldor odamga suyanib qolamiz. Yo'q, birodar. Agar banda o'zining zaif ekanligini tan olgan holatda Robbisiga yopishsa, tamom, masalasi hal. Yutuq uniki. Badrda nima bo'ldi? Badrda g'alaba bo'ldi. Ozgina vaqt o'tdi. Hunayn g'azoti bo'ldi. Hunayn. Hunayn g'azotida musulmonlarning askarlarining soni 10 mingga yetuvdi. 10 ming qurollangan ot ulovi bor baquvvat jangchilar. Va Makkani fath qilganlaridan keyin yangi dinga kirgan 2 ming musulmon bor edi. U 2 ming ham keldi Hunayn g'azotiga biz ham qatnashamiz deb. Natija 12 ming askar bo'ldi. Shunda Abu Bakr radhiyallohu anhu nima dedilar? Ey Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, biz dedilar, mana shu Hunayn g'azotida yutqazsak, boshqa bir sabablar bilan yutqazishligimiz mumkin, lekin odamlarning sonidan yutqazmaymiz dedilar. Mana qarang qancha dedilar? 12 ming ta. Biz Badrda 313, 314 kishi bilan jang qilganmiz. Bugun sonni qarang, 12 ming taga yetgan dedi. Bugun agar mabodo yutqazadigan bo'lsak, odamning kamligidan yutqazmaymiz dedi. Natija nima bo'ldi? Hunayn g'azotida musulmonlar yutqazdi. Shunda Alloh subhanahu va taolo oyatni keltirib, "Ey Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, sahobalarga ayting, Badrda odamlari kam bo'lsa ham yutqazdi, yutdilar-ku. Bu joyda odami ko'p bo'lsa ham yutqazdi. Nega? Odamlariga, askarlariga ishonib qolgandida. Allohga ishonganida, Allohga tavakkal qilganida, takiyani, suyanchiqni Allohga berganida edi, Hunaynda ham ular yutardi. Shuning uchun bugungi kunda nega safar odoblarini gapiryapmiz? Musofirda yurgan odamlar gunohdan, ma'siyatdan, haromdan, noto'g'ri ishdan chetda tursunlarda, ular yakka yolg'iz musofirda. Qarindoshlar yo'q, ota-onalar yo'q, farzandlar yo'q, masalan, o'zlarini diyorlarida qolgan. Ular duo qilsin. Ular suyanchiqni Allohga bersin. Halol va haromni bilib qadam qo'ysin. Alloh taolo ularga zafar beradi. Alloh yaxshilik beradi. Alloh dunyo va oxiratda ularga saodatmandlikni Allohning o'zi taqdir qiladi inshaalloh.